Hali quyosh ham chiqqan yo'q do'stlar, mana Forish tumaniga yetib keldik. Osmonsoy mol bozoriga. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, Kamoliddin Ustivi kanalini muntazam kuzatib borayotgan hamyurtlarim. Mana bugun 26 sentyabr haftaning shanba kuni Jizzax viloyati Forish tumanidan mol bozorini, chorva bozorini syomka qilishga keldim, videoga olishga talablarga ko'ra. Qo'ldan kelgancha olamiz. Do'stlar, kamchilik bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Mana hali tong endi otyapti, sal kun yorishsin, boshlayman video syomkani. Qo'ldan kelgancha olamiz. Video hozir kuzatib borayotgan bo'lsangiz, video ostida o'ng tomonida podpiska yozuv bor. O'sha yozuv bir marta bosib qo'ysangiz, bizni videolarni birinchilardan bo'lib kuzatishga muvaffaq bo'lasiz. Like'larni hech qachon ayamang. Har doim like'lar bo'lsa, bizni kanal rivojlanadi, ko'pchilik ko'radi. Kanalga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Qani bo'lmasam, biz hozir tong otgandan boshlaymiz. Podpiskada bo'ling do'stlar. Barchaga omad. Mana hurmatli yurtdoshlar, ena bolalardan boshladik. 7 million so'rashyapti ekan. Bolasi irg'ochi. Birinchi bolasi deyishyapti. Bu yerdagi sigirlar to'g'risi ko'rib chiqdim. Ancha mayda sigirlar chiqar ekan. Juda mayda. Qancha suti bor ekan? Suti qancha? Bormi? Bir ikki litr berar ekan. Mana bo'g'ozlaridan bozor 4 million qutdi, dekabrga tug'ar ekan. Nechinchi bolasi bu qornida? 4-chi bolasi, ha? Holati 4-chi bolasi ekan. Bu ham bo'yi где-то shu 1.10 lar borda bo'yi, ha? Kichikroq ekan salmonlari bu yerda. Mana bu 6.5 million bo'pti, hozir bozor qildi. Qo'shsa berasiz, to'g'rimi? 6.5 million bo'lgan bolasi irg'ochi, 4-chi bolasi ekan. Qancha suti bor aka? Bu endi agar qashak bilan yemini bersa ko'tariladi. Ertalab ikki kechqurun 2 litr sut beradi. 4 litr suti bor ekanda, ha? 4 litr suti bor, chunki biz bir dashtda turamiz. Tushunarli, tushunarli. Endi borini ko'ramiz-da, boricha ko'rsatamiz. Tushunarli. Realno akalarimiz o'zlari aytyapti, bizda xashak yaxshi emas, shuning uchun mollar mayda, shundaymi? Shunarli. Mana bu 6 million savdo bo'pti. Ustiga qo'shsa berilar ekan, bolasi ko'kischa. 5-chi bolasi ekan. Bu sal suti borga o'xshayapti, bir 4 litrlar bersa kerak. Shu holatda. Qancha suti bor aka? 5-6 litr suti bor. 5-6 litr suti bor, ha? Hali 4 kun bo'ldi. 4 kun bo'pti, bolasi novoscha ekan. Shu holatda. Mana bu 7 million 900 ga sotilibdi, bolasi ko'kischa buni ham. Nechinchi bolasi ekan aka? Bu ham 5-chi bolasi. Bu ham 5-chisi. Qancha suti bor aka? 5-6 litr. 5-6 litr suti bor ekan. 7 million 600 ga sotilibdi mana bu. Bu yondan ham ko'ramiz. Mollar tog'di mollarida, endi tog'da yurgan mollar. Birinchi tug'ishimi? Birinchi qorni ekan. 7 million so'rayapti. Bolasi irg'ochi ekan. Hali savdo bo'lmagan. Hozir 4 million qildimi? Bo'g'oz ekan. Nechinchi bolasi shunda?
Ha. İkinci. İkinci bolasa qornidagi buni. Tushunarli. 4 million savdo bo'pti mana. Bolatda orqa tomondan ham bir ko'rsatamiz. Va yakka sigir 4 million savdo bo'lyapti ekan hozir. Yosh o'tib qolgan. Nech qorin tug'gan aka bu? Ikkinchi tug'man. Ikkinchisi, ha? Ha, ikkinchisi ekan. 4 million. Buni 6,5 million so'm bo'lib ustiga qo'shsa berasiz, to'g'rimi? 4-chi bolasi ekan, bolasi urg'ochi, bunozincha. Qancha suti bor? Ertalab kechqurun 4 litr. 2 litrdan 4 litr ertalabki kechki. Tushunarli. Holatda ekan. Bolasi bunozincha. Egalari 8 million so'rashyapti. Nechinchi bolasi aka? Birinchi bolasi. 8 million so'rayapti. Endi hali savdo bo'lmapti. Bolasi o'kishami? O'kishi ekan. Holati mana ko'rib turibsiz. Charchoqa. Bu ena bolamiz sotilibdi ekan 7 million 900 ga. Bolasi o'kishi ekan. 4-chi bolasi bu. Na holati o'z bitta shu normal sigir ekan bu yerda. Sal ranglari toza. Ha bu ho'kizimiz narx 8 million so'ralyapti ekan. Birdan oshgan, 2 ga yetmagan ekan al yoshi. Qanday? Bozor savdo qilmoqda hali. 5 million 700 bo'pti. Necha yosh? 2 2 yosh ekan 5 million 700 bo'pti. Bozor 5 million 700 qilgan, ustiga qo'shsa beriladi. Umrimiz 6,5 million savdo bo'pti. Yosh qanaqa aka? 18 yosh. Yo'q, sal 2dan 3 ga borayotgan ho'kiz. 3 ga boryapti ham shu. Qayerda nimasi? Sevillar orada. Bunisi 1,5 yashar ekan. 6 million bo'pti. Yillat ko'rsa bo'ldi. Vikipga ham bor deyapti. Qani bormi shu Vikipga? Vikip bor. Reklama qo'yaramiz. Buni nech pul deyapsiz hozir? Buni 20 million deyapman. Vikipga 1 yilga. 1 yilga? 1 yilga. Ta 12 million naqqa berilmayapti. 12 naqqa berilmay, Vikipga 20 million ekan 1 yilga. 1 yilga. Endi bundan 10 15 ta bor dedingiz, nechta dedingiz? 18 ta bor. 18 ta bor ekan mana shu ho'kizdan. Oynaga 6,5 dan bo'lganda 15 ta bor. 15 ta bor. Nomeringizni ayting. 99lik 352 14 28 Xolboy Tojik. O'ratepadan Tojikistondan ko'chib kelgan. Ha, bo'ldi mana, eshitildi. Hurmatli yurtdoshlar, ma'qul kelsa. Firma Mojirim Arslon deb chiqarib yubor. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qisori qo'y 1000 ta, ular Vikipga beriladi. Qarakol, Sur 500 ta. Ular u ham shu nomerlarga telefon qilsa bo'ladi, ha? Hammalol kelsin. Ha. Naqdiga oladimi, Vikipga oladimi, 6 oylik olam, 1 yillik olam, kelishaveradi. Hammasiga qilib berasiz. Faqat sum emas, dollar. Nima uchun sum inflyatsiya bo'ladi? Dollar narx ko'tariladi. Ha. O'zbekiston bizga sum deydi, lekin bugungi narx ertaga to'g'ri kelmaydi. Bugun go'sht 60 ming bo'lsa, ertaga 70 ming bo'lishi mumkin, 50 bo'lishi mumkin. Shunday, shunday. Tushunarli, mayli, bozorga kirsin, yozib oldim, bo'ldi. Mana bu ho'kizcha 1 yoshdan endi o'tyapti. Tak, narxi boshlang'ich narxi 4,5 million. 4,5 million narxga aytilyapti. Aytyapsizmi yo? Bermayapti. Ha, bermadingiz, ha? 4,5 millionga berilmagan. Narxga yutug'i chiqaryapti.
üstüge koşulsa beriladı. Ha, üstüge koşulsa beri oradı. Eğer bir yıl gibi olsa 8 milyon. Şunarlı. Başta bir bara var, koşul yaptı bir yılge. Bir yıldan ki kim var, kim yok, o adam tren mi yok, kim bilir? Şimdi. Kullas bana Vikip'e yam, Vikip'e soraganlar boraydı. Bana Forş'tan kep op gitseniz buladı. Makul kiyse. 3,5 milyon ha? 3,5 milyonga olgan o'qishcha. Yana bo'layapti sizdanmi? 3,5 milyonga olinibdi. Yetti yaxshi. $5,200,000 savdo bo'ldimi bozor? Oldim. Ha, oldingizmi? Ey, barakasini bersin. $5,200,000 bo'ldi. Bo'g'ozmi qochganmi bu? Yo'q. Hali qisi, ano. Endi qochadi. 5,200,000 bo'pti. Holatini ko'ramiz. Bu yosh qanaqa ekan? Necha yosh? 2 yosh. 2 yosh, 2 yillik. Mana bu kishamiz 3,5 million bo'pti. Necha oylik bu? Yo birga to'lganmi? Yaxshi o'kishi ekan-da. Bu 3,5 million bo'pti. Bu 3 million bo'pti. Ustiga qo'shsa berasan-da. 3 million bo'pti. Kishi orqasini ham ko'rib o'raylik. Bu yerdagilar pashti bar bir xil ekan. Mana buni 3,600,000 qildi bozor. Ustiga qancha qo'ysa, bir 50,000 qo'ysa ketadimi? 100,000, 200 qancha deyapsiz o'zi? 4,400,000. Ey gap. Barakasi bilan bozoringiz bersin, bosing. 3,400,000 bo'pti. 4,400,000 so'rayapti egasi. 5 milyondan so'ralyapti, kami bor ekan, 5 ta bir joyda kelishtirib beradi. Hali savdo bo'lmapti. Ko'rib turibsiz. Yeti yaxshi ekan. Qayerdiki bu sigirlar? Unajinlar. Soyob? Sizlikchi aka? Qancha qildi bu? Bu ham 5 kami bor. Savdo qilmadimi? 4,300,000, 4,400,000 qilyapti, ha? Shunarli. Mana hurmatli yurtdoshlar, pashti bir xil, quyuq suyuq. Shu 5 million so'ralyapti, ozmas tushib berar ekan. Shu narxiga deta 4,5 4,400,000 şu atroflarda bulalım. 4 milyon boptu bu. Bu ne acın? 2 yaş ha? Al kırmakan 2 yaş. 4 milyonga berilmapti. Koşsa berilir ekan. Bazar 3,5 milyon kutman bu. Bu ne acınımızdı? Olatı. Men jonimdan nuqul syomka qilmaysan, 10 yildan. Boshqa ishim yo'q-da, aka, syomka qilaman faqat. Shirmani, shirmani. Shiro qidiruvda mana shu yerda. 2,5 dedingizmi? Yo, mol olmaydi-da. Ha, qidirilyapti mana shu odam. 2,5. Necha pul so'rayapsiz, aka? Meni ishim narxlarni chiqarib ko'rsatish xalqqa. Ha, shunday. 2,5. 2,5 siz ne kaç ediyorsunuz aga? Dediğinizi bilek. 4,5 ötü biraz şu. Şunlar bazar 2,5 kule yaptı. Egas 4,5. Yakışı. Porsche hiç kim kemiğe koyadı aga. Dostlar bana hazır egaları 4 milyondan 8 milyon soru yaptım. O ikisi de bunu acınca. Şimdi ait kendim ben sizlerge yetkaz yapmam. Qimmat ishlaysiz mumkin, o'tib beradi endi bu bozor. Aytganlarni aytib o'tayapman. Rasul ketdik. Tegyaptimi bolasi shu? Ha,
fevral otib beradi. Buni kechdir. Fevral bunisi martga borar ekan, bo'g'oz ekan. 4,5 million. Ekovi bir joyda 4 million 700 dedingizmi? 8 million 700 qilishibdi. Uzr adashdim. Qora bilan qizil. Ekovi ham bo'g'oz ekan. Hali tug'magan. Birinchi tug'ish, birinchi qorin ekovniki. Tushunarli. Bu yondan ham ko'rsatamiz. Holatini mi oldi? Bozor 2 million 100 qildi. Egalari 2.5 so'rashadi. Bu g'inojin ha? Qurbon. Ha, o'kishami? O'kishi ekan. 1 million 620 ga berilmadi g'inojincha. Necha oylik bu? Bu 3 oylik g'inojda. Shu oyi bormi bir? 4 oylikmi, 5 oylik? Emas, men 4 oy, 5 oy. Jaydari, hammasi jaydari mollar. Bozor 33-32 qildi, 3 million 300, 3 million 200 ustiga qo'shsa beriladi deyapti. Mana yuzlari hali yosh. Holatda 3 million 350 bo'ldimi hozirmi? Savdo bo'layapti realni. 400 ga chiqdimi? 4 million 350. 4 million 350 ga chiqdi. Ha, 4 million 350 do'stlar. Savdo bo'layapti, pishib qolay dedim ekan. Yo'q. Hali bormi? Ha, 4 million 100 savdo bo'pti, mana o'kishamiz. Menga nechta? Yo'ndan ko'rsatamiz. Rangi toza, sutga to'ygan ekan-da. 4 million 100 ga chiqibdi. Bir milyon 350 bo'pti, necha oylik? Bilmaysizmi? 1 million 350. Aprelda tug'ilgan deyishyapti.